Yurtimiz shahar va qishloqlarida obodonlashtirish ishlarida xizmat qilib, ko'cha va yo'llarimiz ozodaligini ta'minlayotgan insonlar bor. Kun.uz sayti o'tgan yili ular haqida. Biz ikkinchi darajali odamlar emasmiz. Sariq jiletlilar so'zlaganda. Oramizdagi odamlar sariq nimchaliklar olami bilan tanishuv sarlavhali maqolalar e'lon qilgan edi. Shundan so'ng ularga bo'lgan e'tibor munosabat bir oz bo'lsa-da o'zgarib, ularga ko'mak berish o'ziga xos aksiyaga aylanib ketdi. Ijtimoiy faol bir guruh yurtdoshlarimiz tomonidan tashkil etilgan Pokiza insonlar aksiyasi ham shunday xayrli ishlardan hisoblanadi. Toshkent shahrida o'tkazilayotgan aksiya ishtirokchilari har payshanba kuni belgilab olingan bitta tumandagi obodonlashtirish xodimlari ishlab turgan joyga borib, ularga minnatdorlik bildirib, xush kayfiyat ulashishadi. O'zlari bilan olib kelgan issiq qahva, yegulik va qo'lqoplarni hadya qilishadi. Aksiyaning bu galgi haftaligi Toshkent shahri Yashnobod tumanida bo'ldi. Unda qatnashgan Kun.uz xodimlari Pokiza insonlar aksiyasi va sariq nimchaliklar hayajonini tasvirga oldi. Assalomu alaykum, hammaga xayrli kun yoki xayrli kech, qaysi paytda ko'rsanglar ham. Pokiza insonlar loyihasi boshlangan edi. Bu aynan Kun.uz tomonidan o'tgan yili uzatilgan sariq jiletlik insonlar haqidagi ko'rsatuv bo'lgandi. Mana shu paytda biz o'zimizni ko'rdik desak bo'ladi. Haqiqatda ularni esdan chiqarib qo'yganmiz, ularga mutlaqo e'tiborsiz qaraganmiz. Shundan keyin bu loyiha boshlangan edi. Ya'ni qiladigan ishimiz faqatgina yo'lda ularga ozgina e'tibor berish bo'ldi. Ularga nisbatan ozgina suhbatlashib, issiq choy, issiq kofe berib, sovuq kunda hozir ozgina bo'lsa mehnatlarini qadrlash va ularni iltimosini biz ham aytamiz har doim. Ko'chaga, ariqlarga chiqindilarni tashlamaslik orqali bo'lsa ham bu ishga hissani qo'shsa bo'ladi deb umid qilamiz. Bu yerda hozir mutlaqo bir-birini tanimagan insonlar yig'ilgan, shu ishga birlashgan. Bu ishga hissa qo'shish uchun albatta biz bilan birgalikda chiqib yurilmasa ham shunchaki ko'chalarga axlat tashlamasdan Pokiza insonlar loyihasiga ishtirok etsa bo'ladi. Assalomu alaykum yana bir bor hammaga. Bu aksiyani umuman o'tkazishimizdan maqsad odamlarimizni shu birovni mehnatini qadrlashga o'rgatish. Ba'zilar xafa bo'lib ketishadi, bizani isqir deyishadi, iprisqi deyishadi. Shuning uchun men aytmoqchiman. Bizani ikkita armiyamiz bor. Bittasi qurolli kuchlar o'zi va bittasi shu pokizalikka qaraydigan bizani bunaqa rangdagi jiletga kelgan armiyamiz. Ushbu aksiyamizni Toshkentda boshlagan bo'lsak, viloyatlarga ham chiqib ketdi. Samarqandda bir marta qilindi, Nukus, G'azalkent, Farg'ona, Namangan, Andijon, Sirdaryoda ham bo'ldi. Hatto Surxondaryoda ham qilishdi bu narsani. Biz boshqa viloyatlarni ham, tuman hamda qishloqlarni ham ushbu xayrli bir ishga bosh qo'shishlarini so'rab qolardik va biz bilan qo'shilinglar Pokiza insonlarga. Kelinglar shu odamlarni mehnatini qadrlab, ozgina ularni qalbiga bir iliqlik olib kelaylik. Bizni doim qo'llab-quvvatlab kelayotgan homiylarimiz bor. Mana mamnun termizlar berishdi, naski bilan qarashadi. Hammalariga katta rahmat. Qolgan insonlarni ham bizga qo'shilishingizni iltimos qilardim. Ish davomida ular ko'pincha duch keladigan munosabatlar haqida so'raganimizda, yo'llarni tozalayotganimizda, mashina haydab o'tayotganlar changitmay supur deb og'ir gap aytadi, deya javob berishdi. Men yoshimmi? 53 ta. 53 ta siz. Necha yildan beri ishlaysiz bu sohada? 6 yildan beri. 6 yildan beri. Nechidan boshladi deysiz? Soat 7 dan. O'zi nima deya olasiz bizani odamlarga? Ishingiz haqida nima deya olasiz?
مادیم اشیم ازم گیا خدا. یا خدا اشیم ازم گیا. یا ازم گیا خدا. اشیم سواب لیش. وشی تشدیدیان آنکلاری که تشهسند مسلارانا. زارم یخ ناتم از قدری یه صندیم از نمادیم از. Aksiya davomida navbatdagi manzilimizda obodonlashtirish xizmati xodimlarini suhbatga tortdik. Shunda ular o'z muammolarini aytib qolishdi. Mana shu ko'chada ishlayotgan qariyalarimiz bor. Ularni hurmat qilsa, mana bu ko'chada boshlalarimiz musulmonlar shunday aynadan tashvishga ketaveradi. Ularga insof bersin deymiz. Tashlashni sizni sal bir g'ashlantiradi. O'shalar haqida. Nima g'ashlantiradi? Bizga faqat shu mana shu jitilla musurni domidan olib chiqib qo'yib qo'ygani shu qolganlari unaqa emas. Yo'llarda nimalar ko'p uchraydi? Normalni yo'llarimiz. Boshqa yo'llarni bilmaymiz. Bizani atrofimiz normalni, hammasi toza. Unaqa ortiqcha narsalar yo'q, musurlar, anaqalar. Hamma yog'imiz yaxshi. Faqat shu jitilla domidan olib chiqish podyezdiga tashlab ketgani demasangiz qolgan joylarimiz hammasi yaxshi. Odamlar munosabati qanday? Odamlar munosabati yaxshi. Hammaliklari so'rashib, salomlashib o'tishadi. Xormaylar deyishadi. Bizani unaqa behurmat qilishmaydi. Bizani atrofimizdagilar, qolganlarni bilmaymiz. Ani hayitlarda, anaqalarda qo'ylar so'yishsa, go'shtlari, boshqalarini hammasi ehson qilib olib chiqishadi bizga. Xursand bo'lamiz shunchalik bizani hurmat qilib. Hurmat qilmaydiganlar ham bor endi. Lekin yaxshi de odamlarimiz, yaxshi bizani atrofimizdagi odamlarimiz. Oldingiga nisbatan kamaygan musor tashlashlar, baytlashga tashlashlar. Hamma qizlar nomidan, opa singillar nomidan rahmat aytamiz. Hammanglarga. Katta rahmat, Alloh razı olsin sizlarga. Rozi bo'linglar, qilgan minnatingizga sog' bo'linglar. Yaxshi ko'rishingiz. Rahmat.